تابسوا بود که کاشیلو گرایشی چون سلگه سالان سیستم است ده تزمه دشلاری دیگه برنامه که دی براده من تکلیف کنم برادرم فانتوم دیگه برنامه نه بو برنامه که سیل کنم و ویدیو نپیس این است ای کامنت داره دخول درم اوت به مالا یکلو والشی لو ممکن براد حاضر بو برنامه نیکلو والام از برنامه نیکلو والی یه ناتکلیس کنم کسیم بازم منم bu programmada registratsiyadan o'tmaganman. Shuning uchun ham shu bahona birato'la registratsiyadan o'tishni ko'rib chiqamiz. Создать новый кошелёк bosamiz. Ustroystvoga разрешение beramiz, отпечатки пальцев ochish uchun. И далее bosamiz. И секретный фразалар beradi. Bu секретный фразаларni обязательно o'tbetga olib qo'yinglar, bu kerak bo'ladi. Men o'zimga har doim buni qarab screenshot qilaman. Bu kopya qilinadi, OK-ga saqlanadi. Idda. Bo'ldi, hammasi tayyor bo'ldi. Ya принимаю-ni bosamiz. Условияларni bilan tanishib chiqib deymiz. O'qib chiqishingizni maslahat beraman. Nachatcha bosamiz. I yana tasdiqlaymiz. Va mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda o'zi tayyor Solana va boshqa kashiloklar ulandi. Endi buni biz Telegram'dagi TapSwap botga ulaymiz. Start now bosamiz. I mana task degan joyida bu yerda bizda har xil missiyalar bor. Bularni bajarganingizga sizlarga yana qo'shimcha pul to'laydi. Undan tashqari yana bitta zo'r joy bor, eslatib o'tishim kerak. Mana har qanaqadir summa yig'ilgandan keyin sizlar ligaga bosasizlar, ligalarda o'tganingizda sizlarga apriziyonli bonuslar beriladi. A biz kashiloq ulaymiz. Connect bosamiz. Go deymiz. И соединить деген кнопканы басамыз. Басканымызда автоматически фантом бізге программасыға өткізеді и подключение сөйлейді. Біз подключить дейміз, как бы тастықнымыз и подписать қылышымыз керек болады. Яна бармағыза бұна тастықлап, подтвердить дейміз. Вернуться к меню. И чекке басамыз. Done dedi. Demek ki bizdeki kashilogumuz ulandı. Finish mission'ı basalımız. Bir claim. Şimdi bize 100.000'de coin işledik ve kashilogumuzdan ulan aldık. Şimdi yani coin ile işlemesi de devam edelim. Bizdeki patpisatı koyuyla yengiliyle hamasını şöyle ulaşıp duramam mı?